Kadastr agentligi rahbariyatiga sizlarga rahmat aytamiz. Ushbu anjuman kelgusidagi vazifalarni va rejalarni oldimizda aniq belgilab olishga katta imkoniyat yaratadi. Qashqadaryo viloyati bo'yicha kadastr sohasida 80 ga yaqin xotin-qizlar bugungi kunda erkaklar bilan yelkama-yelka xizmat qilishyapti. Ayol bu go'zallik, mehr-oqibat, fidoyilik, sabr-toqat timsolidir. Butun respublika bo'yicha 937-sonli qonun ijrosi ketayotgan bir davrda mana shu kadastrchi ayollarimiz, umumiy yurgan ayollarimiz qahramon hisoblanishadi.